Assalomu aziz kuzatuvchilari, mana bizda ish jarayoni boshlanyapti. 3D posonimiz marhamatga. Mana kimgadir kerak bo'lsa, fasad va so'qib toshlarimiz ofitsial nomerga aloqaga chiqamiz. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab o'rnatib xizmatlarimiz bor. Mana ertamanlab boshlayapmiz. Shahidlar kelib, onalar pokizalab, mana pokiza joyda boshlasangiz, inshaalloh barakali, unumli ish bo'ladi. Bas tugmasini bosib testdan chiqarmanglar. Ofitsial nomerga aloqaga chiqinglar.